Бронхиальный астма, аллергический yo'tal, bronxlar shamollashi, yosh bolalarni kuchli shamollashdan qolgan yo'tal bo'yicha asoratlar, o'pkadagi asoratlari, balg'amli yo'tal, quruq yo'tal, hammasiga bitta yechim bor. Bu mahsulotimiz Karpurant deyiladi. Bu Karpurant, bu haqiqatdan mana 15 yillik tajribamizda birinchi сенсационный mahsulot bo'ldi. Mahsulotimiz eng zo'r ishlab berdi, o'pkani tozalab beruvchi mahsulot bo'yicha. Аллергический yo'tal, аллергический астма, аллергический бронхиальный астма, hammasiga foyda. Bizada judayam ko'p qari insonlar kelishadi. "Man yo'talim umuman ketmaydi. Уже man 25 yildan beri mana shu yo'tal bilan qiynalib kelaman. Azizaxon, qanaqa mahsulotingiz bor?" Man aytaman: "Karpurant iching, bo'ldi. Yo'taldan xalos bo'lmoqchimisiz? Karpurant порошок i sizga shifodir."